assalomu alaykum aqli YouTube tanijoningiz sog'mi yuraklaringiz urib oyoqlaringiz yurib turibdimi ko'z tegmasin demak siz baxtli insonsiz sizlar bilan yana kamera qarshisida o'zim o'sha o'sha sunnatjon ko'rishib turganidan juda ham xursand demak bugungi mavzularimiz internet olamidan ayro ketmagan holatda ajoyib misollar bilan internet olamida yaxshi daromad topishingiz va o'zim topayotgan daromadlar haqida sizlar bilan bo'lishishga qaror qildim hozirga kelib oylik daromadim 5 millionga yaqinni tashkil etmoqda bu ayni haqiqat realniy statistika bilan ham hamkr berishim mumkin va bugun sizlar bilan bo'ladigan suhbatimiz ozroq cho'zilishi mumkin qarib o'qqiz daqiqa lekin videorolikni diqqat bilan ko'rasiz va o'zingizga tushuncha olasiz degan umiddaman hech qanaqa montajlarsiz faqat o'zim sizlar bilan suhbat olib borishga harakat qilaman savollar bo'lsa bemalol kommentariya yoz kommentariyaga yozish imkoniyatiga egasiz buni translyatsiya orqali ko'rsatmoqchi edim lekin translatsiyani unchalik ko'p odam ko'rmaydi qaytamga mana bunaqa videorolikni ko'proq odam ko'radi deb oddiy misollar keltirmoqchiman bugungi bo'lgan holat chamamda abetedi bir do'stim qo'ng'iroq qilyapti men sizlarga internetni misolinik'r keltirmoqchiman va o'zimni topayotgan daromadimni ham hozir bo'lishaman diqqat bilan eshiting bir do'stim qo'ng'iroq qilyapti mendan qarz so'rayapti eng e'tiborli tomoni bitta e'tibor berishingiz kerak bo'lgan tomoni do'stim o'qimishli oliy ma'lumotli ko'pchiliklar kommentariyada yozishi mumkin davlat da ishlasak buncha topamizku buncha topamizku deyishi mumkin yo'q internet undan ham katta daromad va'da qiladi sizga va menga eng ko'p beriladigan savol nimaga sen internetdan besh million topasan gohida yetti million topasan lekin natija ko'rsatmaysan degan savollar bo'ladi ya'ni mashina qandaydir bir nimalar so'rashsa kerakda men aziz do'stlar natijani o'zim qalban va meni bilib turgan odamlar judaham yaxshi his qilib sezib turishibdi oddiy misol keltiray oilaviy sharoitdan gapiradigan bo'lsam hozirda onam otam ishlamaydi faqat o'zim bitta oila boquvchisi o'zimman va hayotimiz juda ham go'zal ya'ni hech kimdan qarz so'ramayman qaytamga odamlarga qarz beraman va eng meni achinarli tomoni meni eng yuragimni ezadigan tomoni to'rt yillab o'qib qo'liga diplom olgan odamlar mendan ish so'rab qo'ng'iroq qilishmoqda bitta misol keltiraman aziz do'stlar mana oddiy misol misol uchun do'stim telefon qilib menga qo'ng'iroq qilib pul so'rayapi lekin u o'qimishli olim ma'lumotli davlat ishida ishlaydi oilasida qolganlar ham ishlaydi lekin o'zimni o'zimda tuyayotgan faxrim va o'zimni quvontirayotgan narsa men aynan sizn siz, siz biz ko'rishib turgan mana shu internet orqali topayotgan daromadim va qolaversa yaxshi daromad topolmayotganlar yoki yaxshi daromadga ye yeta olmayotganlar oldin ongini tozalashlarini iltimos qilib qolardim ya'ni siz bizni ko'rib turibsizu lekin behuda vaqtingizni yo'qotib internetda keraksiz narsalarga ko'p vaqt sarflab internetga ozgina vaqt sarflab internetda ishladim deyayotgan bo'lsangiz bilingki siz xato yo'ldasiz youtube bir yaxshi bir akaxonimiz bor ko'p videolarga ko'zim tushib qoladi inson o'zi bilan o'zi kelishib olishi kerak deydi birinchi navbatda o'zingiz bilan o'zingiz kelishing shaxsan men o'z ish faoliyatimni aytadigan bo'lsam oddiy kriptovalyutalar turli xil zadaniya saytlarda ishlayman joyi kelganda to'g'ri bir kimlarnidir ishlarini bajarib beraman bu yomon emas bu internet biznes bu internet ish onlayn biznes deyiladi endi siz o'zingizga o'zingiz savol bering men misol uchun vaqtida ayrim kanallarda adminlik ham qilganman oylik maoshga uydan chiqmasdan topayotgan daromadim siz misol uchun yozishingiz mumkin yo har xil savollar tug'ilishi mumkin referal yoki bir nimalar to'g'ri referalni o'z o'rni bor internetda buni bilgan juda ham yaxshi sezib bilib ko'rib turibdi lekin telegram gruppamizda asoslab fakt bilan keltirib berdim referaldan unaqa yaxshi daromad yo'q bo'lishi mumkin rus kontentida bo'lishi mumkin amerika turkiyada bo'lishi mumkin o'zbek kontenti referal sistemasiga hali tayyor emas chunki ular faqat o'zigi o'zini o'ylab harakat qiluvchi insonlar mayli uni ham qo'yavering bir chekkaga suring lekin aniq algoritm aniq tizim bilan qo'lingizga tashlangan narsani ham olib ketolmayapsizmi sizga internet begona menimcha chunki bir buyuk insonni gapi bor hamma o'qiyversa ketmonni kim chopadi hamma o'qiyversa kim quruvchi kur bo'ladi degan bu bejiz emas bu ee, siz internetda ishlaolmayapsizmi demak sizni joyingiz boshqa joyda bo'lishi mumkin deylik faqat quruvchilik emas mayli nonvoy bo'ling oshpaz bo'ling duradgor bo'ling chinnisoz kuloq bo'ling lekin o'z yo'nalishingizdan ketmasangiz har doim qiyshayib qoqilib ketasiz men faxr bilan ayta olaman internet olamida yaxshi daromad topayotgan va judayam yaxshi natijaga erishayotgan insonlar juda ko'p juda ko'p ayrimlari youtubega video qiladi ayrimlari jim yuradi men o'zim tanib bilganlarim bor misol uchun oyiga ming dollar ikki ming dollar topadiganlar ularga men ko'pincha savol bilan chiqaman nimaga videorolik tayyorlamaysiz nimaga youtubega chiqmaysiz balki menda mashhurlik kasalligi bordir balki men o'zim shuni xohlarman shunaqa mashhur bo'lishni yoki shunaqa insonlar oldida omma ko'z oldida yurishini xohlarman lekin ularga bergan savolimizda behuda vaqt yo'qotamiz degan javobni berishgan yuz ko'zi mana ko'rib kulishi ham mumkin meni gapimni ishlatdi deb men o'zim bilaman nabakani bilaman misol uchun murod degan bola bor o'zim tanib bilganlarimda misol uchun o'sha internet olamida pul ishlayotganlar telegramda yozishib turamiz misol uchun oyiga topadi uch yuz to'rt yuz dollar topadigan bolalar bor ular ham misol uchun videorolik tayyorlashi mumkin lekin e, siz o'ylayotgan narsani aksiyasi ekanligini ko'rsatib bermoqchimanki ya'ni biz youtubega videorolik tayyorlayotganimiz mana nasib youtube kanalimiz atsentga ulandi bu haqiaha alohida to'xtalib mavzu videorolik tayyorlaymiz insonlarni youtubega ham tayyorlash niyatimiz bor Uh, ularga bergan savolimizda behuda vaqt yo'qotamiz haqiqatdan ham ming tajjub bo'lsinki aziz do'stlar vaqt yo'qotar ekanmiz men o'zim buni sezib anglab yetdim yo'q lekin nolimayman ushbu yo'qotgan vaqtimdan hech qachon achinmayman e, kammi ko'pmi ancha muncha shogird chiqardik e, telegramda nima e, desam bo'ladi lichkamizga ustoz deb yoziladigan so'zlardan biz to'g'risi uchamiz biz endi shaxsan men uchaman to'g'risi yerni odami emasman deb o'ylayman ana shu vaqtda kimdir sizni ustoz deb nomlasa ustoz deb chaqirsa youtube E, sotsial tarmoq internet olamida pul ishlash hamma hammasi bu realniy haqiqat bor mavzular agarda siz hozir misol uchun videorolikni beshinchi daqiqasigacha ko'rdingizu e, aynan so'z nima haqida bormayotganini tushunmayotgan bo'lsangiz boz, siz kanalimizda yangi insonsiz yangi odamsiz lekin qariyb ikki yildan oshiq meni kuzatib kelayotgan obunachilarga barallal ishonch bilan aytishim mumkinki hali shu vaqtgacha menga hech kim xo'jayinchilik qilgani yo'q deylik xohlagan vaqtim videorolik yuklayman xohlagan vaqtim ish faoliyatimni to'xtataman xohlagan vaqtim uxlayman xohlagan vaqtim turaman to'g'ri uyqu sustunlarim ko'p ko'pchilik yozadi lichkama misol uchun tunda onlayn ekanligimni ko'rib tungi soat uch ikkida yozib qolishadi shuncha e, qiynalib ishlaysiz shunga yarasha pul topasizmi allohga shukur juda yaxshi pul topaman juda yaxshi daromad topaman va boya so'zim boshida aytgan gapim bitta oilani boquvchisi o'zim ekanman va m ana shu yaxshi natijada pul topayotgan ekanman men bundan xursandman va men ishimni har doim sevaman yaxshi ko'raman endi deylik ayrimlar yozib qolishadi e, sakkiz soat misol uchun realni hayotda sakkiz soat ishlaymiz e, davlatchida ishlaydigan bo'lsak bir million oylik berishadi internetni topsa bo'ladimi internetda obuda tobida qilib chotki qilib sakkiz soat ishlab qo'ying bir milliondan kam topsangiz keyin ayting ko'pchilik internetda pul ishlab bo'lmaydi internetda buncha ishladim internetda uncha ishladim deyotganlar internetda ishlamayotgan insonlar bo'ladi nimaga chunki davlat ishida siz majburiy tartibda sakkiz soat davlat ishini bajarasiz va topayotgan oylig'ingiz bir million ana boring uch million to'rt million bo'lsin unda ham hamo siz yuksak natijalarni zabt etishingiz kerak lekin hozirda qulay va oson bo'lib qolgan internetdan foydalanmasdan turib shunchaki videoroliklarimizni ko'rib vaqtingizni yo'qotayotgan bo'lsangiz ming afsuski aziz do'stim siz na noto'g'ri yo'nalishdasiz to'g'ri kanaldasiz umuman bizni videoroliklarni ko'rmay qo'yavering deb qolaman chunki misol uchun jamoaviy tizim bo'ladi komanda tushunchasi bo'ladi ya'ni jamoa bo'lib ishlash boshqa yakka tartibda ishlash boshqa men o'zim hozir yakka tartibda o'zim tes qilib ko'rdim yani test variantda ishlab ko'rdim o'zbek mm, kontentida referal tushunchasi yo'q ekan bu ayni haqiqat achchiq haqiqat koshki bo'lsa mazza qilib biz ham misol uchun referaldan daromad olsak deyman endi jan noshukurlik qilmoqchi emasman misol uchun yrim ishlaydigan referalar ham bo'ladi ayrim ishlamaydign referallar bo'ladi referal tushunchasi umuman boshqa tushuncha u mavzuga hali alohida yana bir to'xtalsak kerak nasib yo'nalishlarimizda lekin siz internet yo'nalishida ekansiz bizni kanalni kuzatib borayotgan ekansiz natijaga erishing aziz do'stim siz chunki pul sarflayapsiz pul qanaqa pul vaqt bu oltin vaqt bu cheksiz manba bu vaqt bu desam bo'ladi cheksiz manba de degani nima desam bo'ladi narxli bo'lmaydigan darajada chunki odamlar soniyani yo'qotib keyinchalik ko'z yumayotganlar işte bor o'sha soniya ular uchun cheksizlik degani ya'ni narxli bo'lmas bir manba endi siz do'stim videoroliklarni ko'ryapsiz o'z vaqtingizni sarflayapsiz lekin natija qilmayapsiz bu achinarli holat bu siz o'zingizni o'zingiz tozalay olmayapsiz shuvuringiz xatoligidan shuning uchun birinchi navbatda o'zingizga bir maqsad qo'ying oliy maqsad tomon yo'nalishga harakat qiling telegramda ko'p motivatsiya beradigan kanallar yoki qandaydir bir yo'nalishlar e, muvaffaqiyat kaliti yo boshqa muvaffaqiyat bu o'zingizda ular yozgan status sizga muvaffaqiyatb bermaydi o'zingiz harakat qilmaguningizcha u qolgani fu bir tiyin deganda gap keyin yana bir mavzu e, ayrim obunachilarimizdan shunaqa e, talab kelib tushdi vebinar ya'ni vebinar tushunchasi to'g'risi unga yani ham bir to'xtalishimiz kerak hali menimcha vebinar tushunchasi o'sha to'rtta odamni yig'ib ularga pulli dars o'tib endi to'g'ri ularni ham fikri to'g'ri shaxsan e, men qatnashgan bo'lardim dedi mana misol uchun e, bir e, singlimiz yozdi men qatnashgan bo'lardim vebinar o'tsangiz alohida vaqt sarflasangiz alohida kuch sarflasangiz e, pul olib bizga o'rgatsangiz degan fikrlar keldi men bu narsani ikki yarim yil oldin rad etib qarshi chiqqanman va mana ikki yarim yilik stajimdan ham kelib chiqib ya'ni youtubedagi stajimdan desam ham bo'ladi kelib chiqib yana barall aytaman vebinarlarga qarshiman insonlardan pulini olib o'rgatish endi lekin ularni ham bir tomoni to'g'ri balkim qachonlardir bu, bu yo'nalishga o'tarman balkim qachonlardir bu yo'nalishni yoqlarman men balki men qachonlardir vebinar o'tarman buni bilmayman endi kelajak hal qiladi ko'p narsani kelajak ko'rsatadi lekin e, ularni ham fikri to'g'ri ya'ni pul to'lab o'qishsa qattiqroq o'qishadi qattiqroq harakat qilishadi chunki ular sarmoya tikib xarajat qilib qo'yishgan bo'ladi hozir tekin narsani hech kim qadrini bilmaydi deb to'g'ri fikrlarni ham beryapti bir tomondan hozir kelib qoldi xayolima chunki ular bilan ham tortishuvdim shu mavzuda qarshiman vebinarlarga deb hammasi yot yot tushunchalar internetda haqiqatdan realны ishlaydigan odam ishlaydi men o'zimni algoritm sistemamda hozir videorolik chiqarmasdan turib ham kunlik daromadimni yuz ming so'mdan oshirib yuz ming so'm atrofida ushlab turibman allohga shukur beraridan qismasin xudoga ming qatta shukur yaxshi juda yaxshi topyapman men bundan o'zim xursandman quvonaman o'zimga qo'yib qo'ygan aniq bir maqsadim bor o'sha maqsadim tomon tamam, harakatlanyapman to'g'ri e, misol uchun e, men ayrim blogerlar ayrim internetda pul ishlaydigan yani, yoki ayrim svab qiling muncha pul toping deydiganlardan farqli o'raloq sizlarga pachka pachka pul ko'rsatmasligi mumkin ko'rsat desanglr uni ko'rsatish ham muammo emas faqat youtube kontentiga to'g'ri kelmaydi ya'ni youtubeda pulni targ'ib qilib chiqadigan videoroliklar ban oladi span bo'ladi bloklanadi shunday ekan aziz do'stlar ushbu videoroligim mavzusidan maqsadimdan nimalarnidir tushundingiz deb o'ylayman va o'zingizga biron bir tushuncha olgan bo'lsangiz mn judaham xursandman boshim osmonga yetdi videorolikni diqqat bilan ko'rganlarga kattakon rahmat tushuncha olib internetda o'z o'rnini topib ishlab ketayotganlarga ikki marta rahmat va galda bizdan videoroliklar kutib videoroliklarimizga like bosib bizni qo'llab quvvatlayotganlarga uch marta rahmat o'zi uchun harakat qilayotganlarga to'rt marta rahmat va yaxshi natijaga erishganlarga besh marta rahmat hammaga xayr aziz do'stlar bu mavzu oldi qochdidek tuyulgan bo'lishi mumkin lekin ayni haqiqatlarni sizga ko'rsatib berdim davlat ishi va'da qilolmayotgan narsani men sizga va'da qilib chiqayotganimni ayni bir sabab o'zimdan kelib chiqib va o'zgalardan kelib chiqib ushbu qarorni sizlarga aytib o'tdim barchaga omad tilayman aziz do'stlar internet olamida pul katta pulni harakat qilgan topadi noligan emas mana biz harakatga ketdik